Bugun Viki Minecraft va Pasta Minecraft. Ulanib o'ynaymiz. Pasta. Imperiya quramiz. Bugun imperiya quramiz. Qurmaymiz, to'g'rirog'i bu yerni qo'riqlaymiz. Hozir Pasta do'stim, Pasta do'stim daraxt kovlayapti, выживание qilyapti, daraxt chopyapti. Har doimgidek u har doim выживание ga ketib qoladi. A biz esa bu yerda qo'ylarni o'ldirib, birinchidan go'sht topishni o'ylaymiz. Bo'ldi, o'ldiryapsan. Pasta. Bugun men bilan bellashasanmi? Binolar qurib, kreativ o'tib, bugun bino qurib ikkalamiz bellashamiz. Yo'q. Unda keyingi videoda bellashamiz. Ungacha tayyorlanib tur. Ikkinchi qismda bellashishimiz mumkin. To'g'rimi, Pasta? Mana bu tovuqni o'ldirib tashlasang bo'lmaydimi? Yo'q. A, mayli, uy xo'jaligi kerak bo'ladi. Житель larni o'ldirmanglar. Mana shu житель larni o'ldirib tashlaymiz. Uylardan o'maramiz. Выживание. Yana bu yerni yonma, yo'q. Yemaysizlarmi? Yo'q, yemay. Xo'sh, mana bu yerda juda ham житель lar go'shtxo'r ekan. Go'shtni yeyish uchun o'zi shunday narsa yasab olgan ekan. Qo'ylarni qaranglar. Qishloqdan narsa o'marmaydik. Men o'maryapman. Sen o'maryapsanmi, Pasta? Albatta Pasta Minecraft juda zo'r. Pasta Minecraft, Buzilgan barcha. Pasta Minecraft yoki Wiki Minecraft. Wiki Minecraft, Pasta. Wiki Minecraft buzilgan portal. Ketdi u. Ketdi u, hozir Let's go. boraman. Menchi kompas topdim, Pasta Minecraft. Men kompas topdim. Seni qayerdaligingni o'lchab turibman. Mana sen buzilgan portal orasidasan. Xo'sh, kompasni yoqdim. Mana bu житель ni ko'rsatyapti. Iya. Men ketyapman, bo'ldi, o'madim. Bu kompas buzilgan ekan, do'stlar. Endi biz bilan boshlaymiz, давай. Unda ketdik, выживание ni O'qotar menga boshlaymiz. to'lib ketdi. Bolalar, do'stlar, ketdi. Kim negr bo'lmasa, videoga obuna bo'lsin. Agar negr bo'lsangiz, like bosing. Har doimgidek sizlar negrmi, negr bo'lmasangiz, men aytgan shartlarni bajaring. Videoni ovozini ko'tarib qiling. Pasta Minecraft, videoni ovozini ko'tarib yubor. Hozir biz bu yerdan выживание qilib yotibmiz. Qishloqlarni yana buzib. Lekin bu yerni biz Yana to'g'rilaymiz. Ha. Hadi qarang, men oltin Bu yerni ham, bu yerni oltin tarzi Ha, bor. bo'pti, bo'pti, bo'pti. Mana bu yerni. Ha, ber, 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 voy, uraverma. Beraymi oltin tarzi? Ha, berchi. Bing. Menga. Kel, yaramas. Bitta beraman. Bu yoqqa kel. Bittadan beraman. Ber, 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 ber. Juda ham ochman. Qani? Nonmi? Non. Eee. Давай, Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men jonim yarimta qoldi. Ha, bo'ldi. Pasta Minecraft hali bellashadigan kun ikkinchi qismda bo'ladi. Uraverma. Olmadim. Yaramas. Ketma qiling. Ko'rasan. Mana shuni do'stlar, bu pastdan qaranglar endi. Pasta videoyini yoqib yuborgin. Seni ham bir obunachilar ko'rsin. Bor. Do'stlar, hozir Pasta Minecraft videosini yoqadi. O'ynab U ham videosini yoqib oldi. A endi ikkalamiz Hammaga ham salom do'stlar, sizlar bilan men Pasta Minecraft va Wiki Minecraft. Ikkalamiz bu qishloqni imperiya qilamiz. Qani unda let's go. O'zi olyapmiz-ku. Pastda. Hamma men ham gaplashib qo'yay birato'la. Bo'ldi, videoni o'chirur. Seni ham ko'ryaptimi obunachilar? Men o'chirib turay. Do'stlar, Pasta Minecraftni ham ko'rdingiz. Evet, videoni qilolmadingmi? What the? Pastda, Wiki Minecraft siz pastda, mencha bu uyni men zo'r, juda ham zo'r uy topdim. Aytgancha men narsani qani. Men hamma narsani men o'zimga endi ovqat qidiryapman. Qani men narsalarim? Qo'y pastda. Bilmayman. Taxtalarimni ber. Taxtalaring endi yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Ket. Qarang endi bunaqa bo'ladi. Hali Wiki qarang. Pastda. Men senga ovqat qilib turaman shu. Bo'pti. Men esa bu yerda hali выживание ni boshlaganim Qo'ylar yo'q. ko'p ekan. Sening deb. Seni debdi. Ay, golem bor ekan. Golemni o'ldiraman birinchi. Wiki men o'ldiraman endi birinchi. Pastda men bu buzgan uyimizni to'g'rilab qo'ydim. Chunki bu endi meniki. Chunki bu uy juda ham zo'r ekan. Menga shinam. Bas yaxshi. Tepasida balkon ekan, bor ekan. O'lib qoldim. O'zi pastda Minecraft eng zo'r. Jon turing bobolar. Viki to'xta. Pastda mana bunday borishing kerak, mana shunday. Men 2 soat boramanmi, golem narsani kesib qo'yaman. Wiki, Pastda, pastda. Qara. Eng zo'r o'yin qaysi bo'ladi deb o'ylaysan? Nima? Albatta Minecraftda, to'g'rimi? Hamma boshqa obuna bo'ling, like bosing deb aytib charchab ketdik obunachilar. Shuni bitta bosib like-ni ham bossangiz bo'ldi. Mana shu o'tirgan odam hozir like bosmayapti, obuna bo'lmayapti. Shu obuna bo'ling, keyin like bosib qo'ying. Shu yerda o'tirgan ko'rayotgan odam shuncha mehnatimizni oqlanglar-da endi. Shuncha выживание qilib, shuncha mehnat obunachilar. Agar ko'rmagan shuni 20% hozir obuna bo'lmay likesiz ko'radi. Men buni bilaman. Mana golemni o'ldirish. Ay, men Ay, temirchining bor, no temirchining uyiga zonasaz bo'ladi. Qani pastda temirchining uyi? Men hammasiga kiraman. Hammasiga kiraman. 1 2 3. 2. Mana temirchining uyi. Mana mushukchani qaranglar do'stlar, obunachilar. Obunachilar, men temirchining uyida nimalar topdim mana. Bitta qaychi yasaymizmi? Tun tushibdi. Men binoda yashab turaman. Men esa o'zimni uyim bor. Men esa o'zim. Aya qarang, aya qarang. Aya. What the? O'sha meni uyim. O'sha meni uyim pastda. What is this? Obunachilar, bugun endi temirchini uyida qolish kerak bo'ldi. Endi esa uxlaymiz. Bunaqa bo'lmaydi. Do'stlar, yana qaytdik. Faqat bo'lmayapti. Obunachilar, video tugadi.